Молодец, mana Elbek, yorvoribsiz, qo'chqor olib kelishdi. Joni Qo'chqorlar sog' aka bo'lsin. Номер один lar kelgan aka. Voy, Qo'chqorni mana akalar. Xudo xohlasa aka, boqib uruqqami aka, go'shtgami aka. Hamma Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakat Uz kanalimiz ashaddiy obunachilari. Mana bugun 11-iyul hafta kuniga akalar, shanba. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Tekstilda oldidagi Elbek Optimchini qo'rasiga do'stlar yarchka so'liqlarimizdan keldi. Xudo xohlasa bugun sizlarga necha partiya ko'rsatamiz, Elbek? Bugun aka hozir xo'p, 3 partiya bor aka. 3 partiya ko'rsatamiz. Partiya bor aka. Qo'chqorlar ham bor, so'liqlar ham bor. Qo'chqori ham bor, buni sog'lig'i ham bor aka. Assalomu alaykum. Jasur aka, suyimsiz, Sonda yaxshimi? Sizmi? Obunachilarga aka, ko'pchilik kuzga qochadiganidan so'rayapti aka. Xudo xohlasa bemalol qo'chqorlarni qo'shib qochiradigan variantni olib kelib berganmiz aka. Mashalloh. Qo'ylarni sifatini qaranglar akalar. Bittadan layk bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa hammamizga mana shunaqangi Aka mana chiroyli yarishkalar nasib qilsin. Sog'liqlar aka. Dumbalarni qaranglar akalar, mana dumbalari ham tiniq, eng qizig'i ranglari ham go'zalidan mana. Rangi boshi ham bu aka, bu terilgan variant aka bu. Ha, подборный si. Ha, bu terilgan aka, mana sog'liqlar qarang. Mana kallalar. Yunglari olingan. Mana qulog'ini qaranglar akalar. Bo'ylari ham 70-75 oralig'ida bo'lar ekan. Mana shular 75 plus mana shular aka. Aha. Ajoyib. 75 plus minusga olishaveradi aka qo'ylarni hammasini. Yeb ichishi, soliqlari Yeb joyida. ichishi hamma yo'g'i joyida aka. Bitta 50 ta aka, birinchi partiyaga. Birinchi partiyaga 50 ta akalar. Birinchi partiyaga 50 ta aka. Uni qarang. Uni qarang aka buni. Dumbalarni qaranglar akalar. Oyoq qo'li cho'zig'idan. Keyin hali eti ariq pariq emasda aka, buni qarang aka. Eti ham aka joyida qo'ylar. Gap yo'q lekin. Chiroyli narsalar ekan. Xudo xohlasa qo'y qilib olamiz deganga akalar, mana bir joyga tavsiya qilamiz. Akalar, yemoq ichmog'i soliqlari joyida. Olib boqib baraka topadiganlar. Eng qizig'i bularga xohlagan qo'chqorlarni qo'shaverasizlar mana. Ha, hali Qarang, eti ham semiz ekan. 40 ta 50 ta yaxshi zo'ri bo'lsa olaman deganlarga aka. Ha. O'shanaqalarga aka mana 50 dona terilganida o 80 ta soliq bor o'zi bugungi videoga. Aha. Bitta 50 ta zo'ri aka. Eng kattalar. Ha, 30 ta bulardan sal kichikrog'i bor, bundan keyin chiqaramiz. Ha. Hisobi chiqqanlar buni, xohlovchilar narigisini. Qaysi biri ma'qul keladigan bo'lsa, xarid qilaverasizlar akalar. Bitta olganga ham sotiladi. Ha, доставка lari bilan. Bitta olsa ham chiroyli sotiladi qilib aka, beriladi. ikkita olsa ham sotiladi aka. Ajoyib. Доставка bor bitta Oldin olganga. to'singchi nima? Doniyorbek. Bir oktyabrlarga qo'chqorni qo'shishaverar ekanda. Bemalol qo'shishaveradi aka. Hozir bir aka eng kami aka to'liq 6 oy, 7 oylik atrofida qo'ydi aka. Go'zal. Bularni bir joyga necha puldan e'lon qilamiz, Elbek? Kelishtirib bitta narxini ham yo'lda qilib beraman aka. E'lon qiling, chiqani. Narxi qo'yam aka, 5.5 qo'ysam ham ko'taradi. Yo'q, unaqa emas aka. Yengilroq oldimmi aka? Yengilroq qo'yaman aka. Obunachilarimiz. 50 tasini bir joyga olsa aka, 5 million 100 mingdan qilib beraman aka. 5 million 100. 5 million 100 dan aka, shu 50 tasini bir joyga olsa qilib beraman aka. Yana kelishtiramizmi? Доставка поставка larni telefon qilishsa aka, uzoq yaqinligiga qarab kelishamiz. Доставка ni bittani ham qilib beradi. Mana qarang, Elbek, оптом ni bahosini kelishtiraylik ozgina. Оптом ga aka, chiroyli narx qo'yapsiz. Endi qo'yib yuribmiz biz ham. To'g'ri aka, 47 48 dan misol qo'yagan sonlarimizni ham bilasiz aka. Atrof qo'yagan bilasiz. Endi ulardan ancha pesh soliqda aka bu. Bu terilgan hammasi katta kichik emas aka. Misol kichkinasini aralashtirib 5 milliondan yo 48 dan qo'ysam ham bo'laveradi aka. Maydalarni ajratib berganman men. Maydasini yengilroq chiqaramiz aka. Mana qarang, to'ppa-to'g'ri 5 dan o'zlariga ozmas xayrini qilib berasiz. 5 dan e'lon qilamiz. Xo'p. Mayli gap yo'q aka, 5 million so'mdan bitta joyga qilib beraman. Ana shu bo'ladigan narxi 5 milliondan qilib beraman aka. To'g'risi. Ichida aka mana soliqlar qarang, mana soliqlar. To'g'risi 6 million soliqlar ham bor-da. Buni ichida aka mollar aka. Mollar shu katta soliqda aka. Bular pashti hozir ham qo'chqorga qo'shsa o'laydigan bo'lib qolibdi-yu. Xullas 5 milliondan оптом ga 5 milliondan aka bitta joyga olishsin aka 50 tasini. Tanlab olsa aka picha qo'shiladigan joyi bor. Jayni u 6, 5.5 bo'lib ketmay tanlab olsa ham aka. Mana qaranglar, quloqlari ham akalar o'ta go'zal mana, chiroyli narsalar. Tumshug'idan o'tib ketyapti jonivorni qaranglar, gap yo'q. Yana xullas hech kim aytganiga sotmaydi akalar, ozmoz xayr sunnatini qilib, chiroyli qilib beradi. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, endi sizlarga ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz. Mana akalar, ikkinchi partiyamizga endi yoshroq variantidan yarishga so'g'larimiz akalar. Mana qaranglar quloqlarini. Shalpan quloq ekan, ha bular ham. Bu ham aka qarang mana bu 30 ta soni. Bu ham ko'ryapsizmi? Bo'y-bo'yiga par-par qilib qo'yganmiz aka. Bir xilda-da. Bir xilda. Ha, uni aralashtirib olmaymiz aka biz. Kattasini kattaga, kichkinasini kichkinaga qilib qo'yamiz aka. Bularda olayotgan odam hisobini olib oladi-da. Yosh oyligi. Yosh oyligi aka bular 5 oylikdan o'tgan aka. 5 oylik. 5 oylik atrofida aka, 5 oylik плюс минус ida aka. Minusi yo'q-u, o'sha eng kami 5 oylikda aka. Ajoyib. 30 ta bitta olasi bor, qolgan hammasi qizil aka. Qonnalarini qaranglar, tarsillab turishlarini, yeyishlari ham конкрет ekanda, qaranglar, akalar. Yeb ichishlari Hech hamma yo'g'i joyida aka qo'ylar. Yo'tal kuchkurib, burnoqqani halinaqasi yo'q ichida, akalar. Olib, maza qilib chiqaringlar. Boqadigan variantda. Oldin to'sib yuboring, Doniyorbek. Bo'ylari 70 плюс минус ga beraverasiz. Kallalarini qarang, qo'ylardi aka mana. Yo beringlar. Bo'ylari aka 70 плюс ga olishaversin. Gap yo'q narsalar ekan, xudo xohlasa. Boring, 70 ga ham olishaversin aka bo'yini. Плюс bas aka, плюс obunachilarga. Bonus. Bularni endi bong'illatib bitta narxini Narxi aytingchi, yengil aka. Elbek. Narxi yengil. 30 ta dedingiz a? 30 ta buni soni aka. 30 ta xudo xohlasa bir joyga oladigan qilib ayting uka. Xo'p, 30 tasini bir joyga olishsa, xo'p, bularni hozirgilardan bir 200 dan o'tsa bo'ladimi, nima deysiz? Ya, yana kelishtiring jonim uka. Bo'ldi aka. 8 dan. 4 million 500 mingdan aka 30 tasini bitta joyga olishsin aka. 4 million 500 dan. Bo'shatishga aka bo'lib ketdi narxlar aka mana. 4 million 500 dan olishsin aka. Ajoyib. Bir joyga olganga. Bir joyga olganga aka Hozir 4,5 nari partiyani 4,5 aytyapmiz. milliondan 5 ta, ketdi. 6 ta, 8 ta, 10 ta olaman degan ham bir chekkasidan haydasa оптом narxda ketaveradi. 10 ta 10 ta haydasa bir chekkadan ketaveradi оптом narxda aka. Aha. Endi 5 ta, 6 ta oladi degan ham bir chekkasidan Ha, bir chekkadan haydasa ketaveradi aka. Ketaveradi. Bular 4,5 million so'm. 4,5 milliondan aka mana bitta joyga Оптом ga. olishsin aka. Xo'p, bularni ham bir chekkasidan haydayman desalar, Bir chekkadan haydasa bu ham ketaveradi aka. Bir chekkadan haydasa. Endi bu qo'ylarni ham aka bir bu kallavoshlarini Yetyapti mana qulog'i. Kallavoshlarini qarang aka qo'ydi. Mana tulagan Xudo aka. xohlasa bular 5 oylik. Endi bular u ikki tish bo'lib qolsa, ha, Elbek. Ha, endi buni ikki tishga Ajoyib olib chiqib olishsa aka, mana o'zingiz ham ko'ryapsiz, ikki tish. Bunaqani ikki tishlari aka bu 800 900 ming dollar bo'lyapti. 1000 dollar tepasida ham To'g'risida, chiqyapti, endi misol. ko'pchilik Ayrim haligi qo'ralarda ko'ryapsiz-da, misol. 800 900 ga odamlar misol uchun ba'ziga odam oladi, ba'ziga odam olmaydi. Ba'ziga odam ko'pchilik mana uni olib aka keyingi yilgacha sabr qilib, misol o'ziga qo'y qilib olyapti aka. Ko'p mavzu mana shunga talab kuchli aka. Hozir bularni haligi katta расход qilmasdan o'sha ikki tishgacha boqsa, misol sotaman desa ham, misol нормальный foyda Yer qiladi. peri bo'lsa aka haydab bersa katta bo'lib olyapti aka. Gap yo'q, barakasini bersin akalar. Narxi ham arzon aka, narxi. 4,5 dan To'g'risida. Оптом ga. Ha, bu keyin hadim ham keladigan narsa emas aka. Ko'ryapsiz, Ajoyib. haftada yo 15 kunda bir chiqaryapmiz aka. Barakasini bersin. Akalar, shoshilamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Endi 3-partiyamizga qo'chqorlar bormi? Qo'chqorlar bor. Qo'chqorlarni olib chiqib ko'rsatamiz. Молодец mana Elbek, yorib yuboribsiz qo'chqor olib kelishdi. Joni Qo'chqorlar sog' aka bo'lsin. Номер один lar aka kelgan aka. Voy, Qo'chqorni qaranglar, mana akalar. Xudo xohlasa aka boqib urug'qami aka, go'shtgami aka. Hammasi xudo xohlasa Joni biyildan sog' keyin misol bo'lsin. Zot qilib olishsa ham bo'ladi arashan aka, hammasi. Dumbalarni toza. qaranglar akalar mana munchoqlaridan qo'zi qo'chqorlarni mana. Eng qizig'i puli yengillaridan mana. Lekin narxi aka o'ta yengil qilib beramiz aka. Qo'ylarni aka suvaylari o'ta katta aka. 80 gacha aka, oldi 80 gacha aka. Oldi 80 gacha mana suvayli qo'zi qo'chqorlarimizdan akalar. Necha oylik atrofida bular? Bular Yosh aka oyligi? 7 oylik aka. 7 oylikka olishaversin. Endi ichida misol 6 oyligi ham bor aka. 7 oyligi ham, 7 oylikdan o'tgani ham bor aka. Ammo yeb ichishi aka вообще xo'ra qo'ylar. Qarang, qorin solganini. Qo'rinlari tarsillab yotibdi. Endi hozir bu bedani o'zida turibdi-da, ha? Bu bedani o'zida turibdi aka Ha, bizda. Endi agar Bunga hozir mana shu bedaga chichi makka qo'shsa aka, yana ham qo'ylar yayilib ketadi aka. Charchoqlari endi chiqyapti bizda aka. Aynaqa aralashma yemlardan yeb tursami bular? Вообщем go'zal bo'ladi-da. Xullas, boqaman degan odamni qo'yi keldi akalar. Bitta Buni so'z ham bilan aka qarang. aytganda- Buni ham soni 100 ta edi buni. 30 ta maydasini ajratganmiz qo'yni. 30 ta maydasi ajrab ketgan. 70 ta aka bu yerda qo'yda 70 ta. xili bu. 70 ta xili bu. Ha, terilgan. Ha, ichida hali pacha-macha mayda chuyda bunaqasi qolmagan buning ichida aka. Qaytaringlarchi Doniyorbek bu tomonga. Quloqlari ham вообще Ular zakon hammasi ekan. qulog'i butun aka. Keyingi yil qurbon hayitgacha boqsa ham bo'laveradi qo'yda aka. Xohlovchilar. Ha, quloqlari butun aka. Mana akalar Mana qo'chqorlar. 200 kilolik, 180 kilolik qilib boqaman deganlarga aka tavsiya qilamiz aka qo'ylarni. Ajoyib. Bo'ylari necha atrofidaga beramiz? Bo'ylari aka 75 dan 80 gacha olishaversin aka. 75 dan 80 gacha mana akalar. Soni 70 ta Soni buni. 70 ta aka. Xo'p. Dumbani qaranglar akalar, Mana mana shu qarang. chekanda ham. Mana aka. Bular ozgina yem yalab bo'lsa, xudo xolasa. O'ta go'zal bo'ladi. Sifati o'ta o'tkir aka qo'ydi. Lekin narxini aka xudo xohlasa hozir mana narxini obunachilar ham eshitadi. Atrofda ham aka. Hamma joyda aka aylanib, bozorda ham aka narx-navolarni ko'rib kelishaveradi aka qo'ydi. Xudo xolasa. Arzon bo'lsa aka olishsin. Bundan arzon agarda yana narx-navo chiqsa aka internetga. U men aytgan narxdan ham o'tib beraman hozir aytadigan narximdan aka. Necha puldan qo'yamiz bir Qarang, joyga? bu 5 million 48, 47 unaqa narxlar yo'q aka. Narx Ha. aka tushirsa mana shunaqa qilib tushiramiz aka mana. 4 600 000 so'mdan aka, bitta joyga olishsa aka, telefon qilsa, o'zlariga xayrini qilib beraman. 70 tani bitta joyga olishsa aka. Bor baraka. 4 600 4 ming million so'mdan 600 dan akalar. aka. Bir joyga bahosi yana kami bor degani uchun ham yana ham menga yoqdi, to'g'ri gap narxi. Lekin qarab turing aka, qo'l bilan ushlab ichidan tanlab boshqa qilib olsa aka, aytagan narximga qo'shiladi aka. Qancha qo'shilishi mumkin? Ochiq aytingchi, mana shu. Qarang, 10 tagacha ichidan tanlab olyapti. 10 ta ichidan kelib yoqqanini tanlab olsa aka, 4 800 mingdan qilib beraman aka. Eng 200 kami ming farq 10 ta. qiladi, xolos. Eng kami 10 ta tanlab olsa aka, 4 800 dan tanlab olsin. Barakasini Lekin qarang, bersin, ha. 5 million, 5 million 200 dan ham aka, kattalarini bozorda bermaydi aka. Bozorda bermaydi. Bermaydi aka, shu Bermaydi. kattalarini ichidagilarni bermaydi aka. Barakasini bersin. Akalar, Lekin hammasini shoshilamiz. olganga 4 600 dan aka. Telefon qilishsa, o'zlariga aka, xayr sunnatiga o'tib beraman aka. Yashang. Alloh rozi bo'lsin, akalar. Hozir yana bormi partiyamiz? Yo oxirgi? Bo'ldi, mana shu oxirgi Mana shu partiya. oxirgi partiya. Yana qo'yib bor chiqaramiz desa aka. Kelishaveradi aka. Qanaqa qo'y deyishsa bor aka. Gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin, akalar. Xudo xohlasa tavsiya qilamiz, kelaverasizlar. Mana shu nomerlarda Telegram bor, xohlasalaring lokatsiya deb yozib qo'ysalaring, kelib ustiga kelib ko'rib olsalaring ham farqi yo'q. Bunaqa oqishlaridan olamiz deysizlarmi? Oppog'idan deysizlarmi? Garbanosini ko'rsatib qo'ying, mana shu qo'ydi aka. Oppoq-da. Ajoyib, mana qaranglar, akalar. Kelaverasizlar. Oq tulpon. Hammaga omad. Bizga ham zangirolashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar.